Mana ajoyib tarzda o'tgan intellektual olimpiada o'z yakuniga yaqinlashib kelmoqda. Shu yergacha bo'lgan taassurotlarga keladigan bo'lsak, shaxsan o'zimni juda esimda qolgan voqealardan bittasi, bizga oxirigacha jiddiy raqiblik qilgan jamoa O'zbekiston Milliy Universiteti jamoasi a'zosi Sardor Abzodiyevni o'sha oxirgi savolni topib dahshatli emotsiyalarni ko'rsatgan joyi bo'ldi. Juda ham esda qolarli bo'ldi. Hozir oxirgi o'zimiz Zakovatda ikkinchi o'rin olgan jarayonda ham oxirgi 10 ta savolda Milliy Universitet jamoasi bilan qo'shimcha savollar o'ynadik. To'g'risi bunaqa vaziyat penaltilar seriyasiga o'xshab ketadi. Doim o'zingiz topishingizdan tashqari raqib jamoani xato qilishini ham kutishingiz kerak. Juda ham qiziqarli jarayon va o'sha jarayonda ba'zida oxirgi soniyalarda to'g'ri javoblarni ushlab qolishga muvaffaq bo'ldik va yutib chiqdik. Bu umuman turnir haqida gapiradigan bo'lsam, turnir o'tgan yili tomosha qilganimda, internetda kuzatganimda juda ham havasim kelgan edi talabalarga. Va aynan shu havasi bir chetda bo'lib, bu yil o'zim ham talaba bo'lishga qaror qilganim. Chunki bu jarayonni chetdan turib kuzatgandan ko'ra ichkarida bo'lish yanayam bir zavqli. Va bu yil mana nasib qilgan ekan shu turnirda qatnashdik. Turnir juda ham ideal o'tdi. Tashkilotchilarga kattakon rahmat. Hamma narsa ajoyib yuqori saviyada. Ayniqsa savollar juda ham yoqdi. Turli turnirlar doirasidagi istalgan brend bo'lsin, shaxsiy o'yin bo'lsin, hammasida savollar juda ham sifatli tayyorlangan. Barchasi uchun University of Science and Technology yoki o'sha USAT qisqartmasi bilan aytilyapti. Jamoamiz nomidan juda ham katta rahmat aytamiz. Nasib bo'lsa kelasi yil yana ko'rishamiz.